Assalomu alaykum azizlarim. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga uy sharoitida qozonda, ya'ni bug'da pishiriladigan keks retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Bu retsept juda ham oson va juda ham mazali bo'lib chiqadi. Sizlarga ham tayyorlab ko'ringizlar deb qolaman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 2 dona tuxumimizni chaqib olamiz. ...200 gram şeker solamız. 100 mililitr usumlik yağ solamız. Ve 100 mililitr kefir solamız. Süt solsangiz ham bo'ladi. Ve yaxshilab mikser qilib olamız. Bir çay qoshiq razlik etil. Bir çay qoshiq vanilin solamız. Ketidan un solamiz. Menda 200 gram un ketdi. Brosh qoshiq, ya'ni 10 gram kakao solamiz va mikser qilamiz yaxshi qilib. Xamiringiz quyuqroq bo'lish kerak. Menda ozroq suyuqroq bo'ldi. Yana ozroq un solib, yaxshilab mikser qilib yuboraman. Mana xamirimiz mana shunaqangi shaklda bo'ladi. Endi esa mana shunaqangi stakanchiklarimizga yog'lab olamiz o'simlik yog'ida. Siz farqi yo'q, qanaqa stakanchikda qilishingiz, piyolada qilsangiz ham bo'ladi, albatta. Men stakanchikdan foydalandim. Endi esa solib chiqamiz stakanlarimizga. Yarim-yarim qilib solib olamiz. Toldirib yubormaymiz. Endi qozonimizga 100 ml suv solib, o'sha solib chiqqan chekishkalarimizni solamiz. Yarim bo'lib turish kerak tagida suv. To'ldirib yubormaymiz, kamroq solamiz. Sochig'imizni o'sha qozonimizni qopqog'iga o'rab olamiz. Albatta qozonning qopqog'iga sochiq qo'yish esinglardan chiqmasin. Mana qo'yib qo'ydik. 30 minutda tayyor bo'ladi. Mana shunaqangi cho'p tiqib ko'rganda quruq chiqish kerak. Agar quruq chiqmasa, yana bir 5-10 minutga qo'yib qo'ysalaringiz, yana 5-10 minutda tayyor bo'ladi. Mana meniki tayyor bo'ldi, quruq chiqdi ichidan. Mana kekslarimiz juda ham mazali bo'lib chiqadi. Sizlar ham albatta mana shu retseptni tayyorlab ko'ringizlar. Juda ham mazali va paxtadek yumshoq bo'lib chiqadi. Ichlar ham sushi bo'lib pishadi. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz bir dona like tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bu juda ham oson retsept. Duxovkasi yo'qlar uchun ham juda ham yaxshi usul deb bilaman. Ham juda ham ishonarli usul. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringizlar mana shu retsept bo'yicha. Keyingi videolarimgacha sog'omon bo'ling.